Men Muratova Komola, Muratov Samir oysi bo'laman. Target maktabini 7-B sinfida o'qiydi. 1-5 sinfgacha davlat maktabida o'qigan, keyin 6 sinfda yana bitta chastni maktabda o'qigan. Undan keyin 1 yil o'qidi u maktabda, keyin butga olganman. U maktablardan qoniqmaganman. O'g'lim ham nedovolni bo'lib borib kelardi maktabga xolamasdan. Shu narsa meni qiynardi. Men o'g'lim kelajagini o'ylayman, uni qiziqishlari men uchun muhim. Shunga, значит, o'g'limni qiynamay qo'ya qolay degan maqsadda boshqa maktab qidirishga ahd qilgandim, keyin shu targetni tanlaganman. Targetni bitta tomoni bo'ldi, ko'pchilik bo'ldi, o'zbekcha muhit milliyligimiz bor. Programmist bo'laman degan, programmirovga qiziqadi, kompyuterga qiziqadi, yoshligidan konstruktorlar, mayda konstruktorlar yig'ib, katta mashinalar ana qilib, tez unga oson bu narsa. Yaxshi maktab qidirishimdan maqsad farzandim nimagadir erishishini xohlayman. Chunki u o'sadigan bola. Bu ko'rinib turibdi-da u bolada, bilaman. 2 oydan beri o'qib kelyapti o'g'lim, 1-chi o'rinda. 6 yil davom, 6 sinfgacha men darsini qildirib kelganman tepasida turib. Eng xursand bo'layotganim o'zi darsini qilayotgani. Maktabdan keladi, o'zi kirib xonasiga o'zi darsini qiladi. Nimalar bo'lganini o'zi aytadi. Oldin men undan so'ragan bo'lsam, har doim nima qildinglar maktabda desam, o'zi aytadi. Bugun mana qanday dars bo'ldi, bunaqa o'qituvchilarimiz mana qanday qilishdi. Darsga qiziqishi bor o'qituvchilarni juda ham yaxshi ko'radi. Menga masalan shuni o'zi juda ham katta yutuq bu maktabni deb o'ylayman. Bilim olishi, daftarlarni ochaman, dars shug'ullanishlar, o'qituvchilari hammasi menga yoqyapti. Bu yerda mehr oqibat qanaqadir hamma shirin muomalada kutib olishadi. Mana qizlar ham daje kulib kutib olishadi. O'qituvchilar ham o'quvchilar bilan menimcha ichiga kirib, oldin suhbat qurishadi. Qurishayotgan ekan, boshida shunaqa bo'pti. Nimaga qiziqasan, nimani yaxshi ko'rasan, bolani o'rganishyapti. O'rganishdi ham deb o'ylayman. Shunga qarab har bitta bolaga taktika yo'lini, o'zini направлениясini qilib, bolaga bilan shunaqa muomala qilib kelishyapti deb o'ylayapman. Shunga ular bolalarning mehrini qozonishyapti o'qituvchilar. Boshqa maktablardan ustiroq joyi shu. Chunki har bitta o'quvchi, har bitta farzand, har bitta inson o'zini dunyosi bor. U dunyoni bilishi kerak, shunga qarab muomala qilishi kerak deb o'ylayman. Ular ham katta insondek bitta bola ham o'zining dunyosi bor. Ular bilan o'tirib suhbatlashsangiz ajoyibdi, gapirayotgan gapligi kerak bo'lsa katta insonlardan chuqurroq fikrlashadi. Keyin ana o'g'il bola nima yaxshi ko'radi? Oshqozoni. Shirin ovqat yeyish yaxshi ko'rsat. O'shanga o'g'lim maza qilib yuribdi. Shu